O zingeci dişana sen şekilli. Nega ular meni quvishyapti? Qayerdan paydo bo'lishdi? To'xtash o'rniga nega qochyapsan? Qizil chiroq o'tib ketgandim. Shunga qo'ylashyapti shekilli. Faqat shunga. Ularni seni quvishga yetarli asoslari bor. Asos? Qanaqa asos? Men jinoyatchi emasman. Borachi. Bora? Borani o'z xohishi bilan berdi. Hech kim uni majbur qilgani yo'q. Buni ustiga uni pora deyishga ham arzimaydi. Mayda pul. Demak, sen buni jinoyat deb hisoblamaysan, shundaymi? Jinoyat. Yo'q, bu jinoyat emas. Bu jinoyat emas. Yaxshi. Senda tanlash imkoniyati bor edi. Yodingda bo'lsin. Javobgarlikdan qochib qutula olmaysan. Sen kimsan o'zi? Ha? Kimsan o'zi? Qonunmi?